Ўзбекистон Республикаси Президенти Халқ таълими соҳасидаги илмий-тадқиқот фаолиятини қўллаб-қувватлаш ҳамда Узлуксиз касбий ривожлантириш тизимини жорий қилиш чора-тадбирлари тўғрисидаги қарорни имзолади. Ҳужжат билан 2021-йил 1-мартдан бошлаб педагоглар малакасини оширишнинг янги тартиби жорий қилинмоқда. Бунда ўқитувчилар ҳар йили малакасини ошириши ва белгиланган академик соатларни тўплаб бориши лозим бўлади. Халқ таълими ходимлари одатда 5 йилда 1 марта малака оширишга жалб этилиб, 1 ой давомида ўз билим ва кўникмаларини мустаҳкамлайди. Аммо бугунги тезкор ахборот технологиялари тараққий этган замонда ҳар 5 йилда 1 ой малака ошириш ўзнинг кутилган натижасини берадими? Педагоглар 1 ой давомида нималарни ўрганади-ю, 4 йил давомида ўқувчиларга қандай янгиликлар асосида дарс ўтади? Хуллас, саволлар кўп. Уларга жавобни соҳа ходимларининг фикри-ю қабул қилинган муҳим ҳужжат моҳиятидан издаймиз. Таҳлилларга кўра, бугун қайта тайёрлов ҳамда малака оширишга 5 йилда 1 чақирилаётган педагоглар ҳам бир хил мазмундаги малака ошириш дастурлари бўйича ўқитилмоқда. Бу ҳол эса сарфланаётган вақт ва маблағнинг мақсадга нисбатан номутаносиблигини келтириб чиқармоқда. Айни шу жиҳатлар пухта таҳлил қилинган ҳолда Ўзбекистон Республикаси Президентининг Халқ таълими соҳасидаги илмий-тадқиқот фаолиятини қўллаб-қувватлаш ҳамда Ўзлуксиз касбий ривожлантириш тизимини жорий қилиш чора-тадбирлари тўғрисидаги қарори қабул қилинди. Имзоланган янги қарор билан халқ таълими тизимидаги малака ошириш жараёнлари янги саҳифани очмоқда десек, муболага бўлмайди. Зеро шу кунга қадар бўлган ананавий ва муддатли малака ошириш тизимини ўрнига энди педагог доимий малака ошириш имкониятига эга бўлади. Онлайн платформа ишга тушади. У ерга барча педагог ходимларини ҳақидаги маълумотлар киритилиб, авваламбор уларни билимлари ва ўзи устида ишлаётган натижадорлигини баҳолаш учун улар фаолияти диагностика қилинади ва ҳар битта педагог ўқитувчига натижаларидан келиб чиқиб, маълум бир йўналиш белгилаб берилади. Индивидуал касбий ривожланиш траекториясы. Шу йили педагог нимага кўпроқ эътибор бериш керак? Шу пайтгача малака ошириш марказида ягона ўқув режа бўйича ўқиган бўлса, янги тизим орқали педагог ўзини бўшлиқларини, ўзини фандаги камчиликларини тўлдириш устида ишлайди. Қарор билан халқ таълими ходимларини узлуксиз касбий ривожлантириш тизимини янада такомиллаштириш бўйича йўл харитаси ҳамда Абдулла Авлони номидаги халқ таълими муаммоларини ўрганиш ва истиқболларини белгилаш илмий-тадқиқот институти фаолиятини такомиллаштириш бўйича мақсадли дастур тасдиқланди. Ushbu qarorning 3 ta asosiy jihatini ta'kidlab o'tmoqchiman. Birinchidan, ushbu hujjat bilan Avloniy nomidagi institutga jahonning eng yaxshi tajribalarini o'rganadigan va uni amaliyotga tatbiq qiladigan markaz sifatida e'tibor qaratilmoqda. Xalqaro tajribamga tayanib shuni ayta olamanki, institut ushbu tajribalarni O'zbekistondagi o'qituvchilarga yetkazishda alohida o'ringa ega bo'ladi. Ikkinchidan, ushbu qaror ijrosini ta'minlashda Xalq ta'limi vazirligi ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi va Oliy ta'lim vazirligining hamkorligi juda muhim. Shundagina aniq natijalarga erishish mumkin. Uchinchidan, qaror bilan tasdiqlangan yo'l xaritasida tizim xodimlari keyingi yillar davomida qilish kerak bo'lgan amaliy ishlar aniq belgilab berilgan. O'zbekistonning gullab-yashnashi uchun yosh avlodning sifatli ta'lim olishi juda muhim va prezident qarori bu borada ulkan qadam bo'ldi deb hisoblayman. Qarorga muvofiq 2021-yil 1-martdan boshlab pedagoglar malakasini oshirishning yangi tartibi joriy qilinmoqda. Ushbu tajriba Finlandiya va Estoniyaning ta'lim xodimlari malakasini oshirish modullari asosida ishlab chiqilgan. Unga ko'ra uzluksiz kasbiy rivojlanish tizimi yo'lga qo'yiladi. Bunda o'qituvchilar har yili malakasini oshirish va belgilangan miqdordagi kreditlarni, ya'ni malaka oshirish bo'yicha belgilangan akademik soatlarni to'plab borishi lozim bo'ladi. Maktablarimizga Finlandiya tajribasini joriy qilishga bevosita ishtirok etadigan albatta bu o'qituvchilarimiz. Albatta ularni birinchi navbatda o'sha Finlandiya tajribasi asosida ularni malakasini oshirishimiz kerak. Undan so'nggina ular o'sha bolajonlarimizga ushbu yangi tizimni yetkazishda ularga ham oson bo'ladi va albatta ta'lim sifati oshishiga xizmat qiladi.
Герцен номидаги Россия давлат педагогика университети мутахассислари Ўзбекистон Республикаси Президентининг мазкур қарори лойиҳасини ишлаб чиқишда фаол қатнашди. Ушбу ҳужжатда белгиланган дастурлар чора-тадбирлардан аниқ натижаларни кутиш мумкин. Қарорда жаҳонда соҳада юз бериётган энг сонги ўзгаришлар ҳам эътибордан четта қолмаган. Менинг фикримча бу Ўзбекистон таълим тизимини олдинги сиржишига хизмат қилади. Ўзбекистон келажак учун таълимга ҳозирданоқ катта капитал киритмоқда. Buni nafaqat qog'ozda, balki amaliy harakatlarda ham ko'rish mumkin. Xususan O'zbekiston va Rossiya ta'lim hamkorligiga ko'ra, universitetimiz Avloniy nomidagi institut bilan birgalikda mamlakatingizdagi rus tili o'qituvchilarining bilim va malakasini oshirish loyihasi ustida ishlamoqda. Shuningdek, maktabgacha ta'lim hamda oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirliklarining bir nechta loyihalarida ham ishtirok etmoqdamiz. Albatta, bu loyihalar va sa'y-harakatlarning barchasi O'zbekistonning ta'lim tizimini sifat jihatdan yangi bosqich chiqishiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. E'tiborli jihatda hujjat talablari asosida pedagoglar malakasini oshirish jarayoniga 14 ta pedagog kadrlar tayyorlaydigan oliy ta'lim muassasalari hamda nodavlat ta'lim tashkilotlari ham jalb qilinadi. Biz xalq ta'limi xodimlarini malaka oshirish jarayonlarini asosan 2 yo'nalishda amalga oshirishni rejalashtirganmiz. Bular birinchidan xalq ta'limi xodimlarining o'zlarini fanlari bo'yicha yangi ma'lumotlarni doimiy ravishda berib borish, ikkinchidan xalq ta'limi xodimlariga yangi o'qitish metodikalari, shuningdek zamonaviy ta'lim texnologiyalarini doimiy ravishda yetkazib berish. Dasturlar individual ishlab chiqiladi va albatta nodavlat sektorida ham ta'lim beriladi. Ta'lim sifat nazorat qilish davlat inspeksiyasi Xalq ta'limi vazirligi bilan birgalikda mazkur dasturlarni amalga oshirilishi, mazkur yangi dasturlar asosida o'sha davlat va nodavlat tashkilotlarida ta'lim berilishi jarayoni baholanib boriladi. Qaror asosida o'qituvchilarimiz tanlash imkoniyatiga ega bo'ldi. Xalq ta'limi tizimidagi malaka oshirish hududiy markazlarga borish imkoniyatiga ega bo'ladi yoki oliy o'quv yurtlariga imkoniyat bo'ladi va shu bilan bir qatorda nodavlat ta'lim tashkilotlariga borib malaka oshirish imkoniyatlariga ega bo'ladi. Shu bilan bir qatorda masofaviy malaka oshirish imkoniyatlariga ega bo'ladi. Ma'lumotlarga ko'ra, hozirda informatika, chet tillari, kimyo kabi fanlar bo'yicha 1000 dan ortiq o'qituvchilar yetishmovchiligi mavjud. Shu bilan birga nopedagogik yo'nalishlarni tamomlagan oliy ma'lumotli mutaxassislar pedagogik faoliyat bilan shug'ullanish uchun 6 oy davomida qayta tayyorlash kurslarida o'qishi kerak bo'ladi. Qarorda ayni shu kabi muammolar hisobga olinib, 2021 yil 1 iyunga qadar Abdulla Avloniy nomidagi Ilmiy-tadqiqot instituti hamda Xalq ta'limi xodimlari malakasini oshirish hududiy markazlarida pedagogik bo'lmagan bakalavriat ta'lim yo'nalishlarida tahsil olayotgan talabalar uchun pedagogik tayyorgarlik modullari joriy etilishi belgilab qo'yildi. Mana shu kurslarda 2-chi va undan yuqori bosqichlarda tahsil olayotgan nopedagogik mutaxassislikka ega oliy ta'lim muassasalari talabalari aynan shu modullarni o'qish va shu bilan bir qatorda bitirgandan so'ng maktab yoki kollejlarda dars berish huquqiga ega bo'lishadi. Pedagogik tayyorgarlik modullarida tahsil olmoqchi bo'lgan talabalar ga ikki xil sharoit yaratiladi. Ya'ni grant asosida yoki bo'lmasam to'lov kontrakti asosida tahsil olish. Xalq ta'lim vazirligi tomonidan ajratilgan grant asosida tahsil olgan talabalarimiz bitirgandan so'ng diplomga ega bo'lgandan so'ng 2 yil mobaynida muayyan bir maktabda pedagogik faoliyatni yuritish sharti qo'yiladi. Davlatimiz rahbarining mazkur qarori bilan Abdulla Avloniy nomidagi ilmiy tadqiqot institutining asosiy vazifalari belgilab berildi. Endilikda institut xalq ta'limi tizimini ilmiy metodik jihatdan ta'minlash, umumiy o'rta ta'limning dolzarb muammolari yuzasidan tizimli asosda ilmiy tadqiqot dasturlari va loyihalarni amalga oshirish, kelajak maktabi, uning rahbari hamda o'qituvchisining modelini yaratish asosida xalq ta'limi xodimlarining kasbiy standartlarini ishlab chiqish hamda doimiy tarzda rivojlantirib borish kabi qator vazifalar uchun mas'ul hisoblanadi. 2021 yil 1 iyundan boshlab institutda ta'limda menejment, fanlarni o'qitish nazariyasi va metodikasi hamda elektron ta'lim nazariyasi va metodikasi ixtisosliklari bo'yicha doktorantura joriy qilinadi. Shuningdek, to'lov kontrakt asosida ta'lim menejmenti va kattalar ta'limi mutaxassisliklari bo'yicha 1 yillik magistratura yo'nalishi ochilib, xalq ta'limi tizimidagi metodistlar va maktab direktorlari malakasini oshirish kurslari tashkil qilinadi. Asosiy bundan ko'zlangan maqsad esa tajribaga ega lekin ilmiy darajaga ega bo'lmagan mutaxassislarga motivatsiya berish va shu bilan bir qatorda olib borilayotgan ishlarini ilmiy asoslashga
ko'nikmasini shakllantirish, bo'shliqlarini aniqlash va shu bilan bir qatorda amalga oshirilayotgan loyihalar saviyasini oshirishga qaratilgan. Mana shu sohada tayyorlanadigan doktor darajadagi yoki masalan magistr darajadagi mutaxassislar keyingi faoliyatini ko'proq ilm bilan bog'lagan holda, yuklatilgan vazifalarni ilmiy asoslagan holda amalga oshirish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Qaror doirasidagi tadbirlarning o'z vaqtida amalga oshirilishi natijasida har yili 450 mingdan ziyod xodimlarning hamda 1900 nafar metodistning uzluksiz kasbiy ta'lim olishi yo'lga qo'yiladi. Kamida 81 ming nafar xalq ta'limi xodimi xalqaro darajadagi mustaqil masofaviy malaka oshirish kurslarida o'qitiladi. Xorijdagi yetakchi ilmiy markazlarda 30 dan ziyod ilmiy xodimning malakasi oshiriladi.